Yetar. Men yetarlicha eshitdim. Yura qol qizim. Sudga nisbatan hurmatsizlik qilyapsiz. Meni qizimni har narsa deb atab ko'rishdi. Bu haqorat emasmi? Zo'rlashlardan oldin u bokira bo'lganmi yoki yo'qmi deysizmi? Uni yengiltakka chiqarib bo'lgan ekansiz. Bunday haqoratomuz savollarni nima keragi bor? Iltimos o'tiring. Jim, kim birinchi bo'lib zo'rladi deng? Xo'sh, bu muhimmi? Balki udir, yo budir, yo udir. Nima farqi bor? Qayerda zo'rlashdi deng? Axir u yengiltak-ku. Qayerda zo'rlashganining nima ahamiyati bor? Aslida uyalishingiz kerak. Men adolatni tiklagani keldim. Nomusini qaytib toptashlari uchun emas. Shu yerda. Agar gapingiz bo'lsa, guvohlar minbarga chiqib gapiring. Guvohlar ko'rsatmalarini maxsus joyda berishadi. Lekin ota qizining nomusi uchun xohlagan joyda kurashishi mumkin. Qanday qilib advokat bo'lgansiz? Qonunni yodlaganmisiz? Yo ayol bo'lib tug'ilganingiz yodingizdan chiqdimi? Siz uni yengiltakka chiqarib qo'ydingiz. Demak, siz ko'p ishlab uyga kech qaytadigan barchani yengiltak deb hisoblar ekansizda. To'yi kuni u bo'lajak turmush o'rtog'iga uni zo'rlashganini ayta oldi. Bir og'iz bo'lsa ham aldashni xohlamadi. Mana bu uchtasi uni nomusiga tegishdi. Endi men buni sababini bilaman. Chunki u yengiltak. Chunki u hayosiz qiz. Shunday deb hisoblaysizmi? Uni nomusiga tegishdi, lekin u tirik. Sen tiriksan, to'g'rimi? Hech bo'lmasa o'lmading qizginam. Gauli, Mishal, o'g'lim, iltimos bizni kechiring. Biz arizani qaytarib olamiz. U seni borlig'ing bo'lishi mumkin. Lekin men uchun oddiy o'yinchoq xolos. Iltimos tushuntirib qo'y. Kechasi ko'chaga chiqmasin. Yaxshisi ko'zimga ko'rinmasin. Meni hududimga ham kirmagani ma'qul.